Assalomu alaykum. Osh Bishkek trassasi 3 emchaydan 6 sotik jer uchastigi dayar quyulgan beton menen qizil kitep menen satuvga chiqdi. Bahası 1 milyon 300 ming so'm. Bardıq so'rovlar bo'yicha tomondagi telefon nomerlarga chalib, so'rab bilib alsangiz bo'ladi. 0557 18 18 07. Quyulgan betondan ayanti 760'ga 15 114 kvadrat metr. Eng sapatlı markalık betondan quyulgan, mına ko'rib turasыңар. 5 bölmeli uy, cho'ng zal, mehmonxona, родительская, детская, kuchня, cho'ng hol menen. Kuchnyasi menen dushovoyina atayin septikler, kolodislar kömülgön. Yandex taksi menen kelgende 3 emchek 304 deb yazıladi. Daregini aytib o'tib ketamiz. Mına ko'rib turganыңар Osh Bishkek trassasi. Arkamda turgan bu g'ish zavodi. G'ish zavod aldından ele şu tuşundan şu жаққа qarab burulabız. Pavorotdan o'ngga burilib, 3-chi buruluş solga. Şu жаққа burup ele 600 metr жүргөндөн кийин sol жактагы şu beton turgan jer uy. Algan adamga inşallah nasip etsin, акчасын algandагы баракасын берсин.